Qumqo'rg'onlik Feruza Jumanazarova farzandining dardiga darmon istaydi. Shu sababli tahririyatimizga quyidagi murojaat bilan keldi. Farzandimni bosh qismida o'simtasi bor. Shu tufayli bu bosh og'riqdan rosa qiynalib, bezovta bo'lib yig'layapti. Biz buni 10-may kunida boshini orqaga tashlab yig'la boshladi. Boshini orqaga tashlab yig'laganda o'zimizda Qumqo'rg'on tumaniga doktorlarga ko'rsatdik. Nevropatologga ko'rsatgandik, ular Termizga buyurishdi bizda. Termizga MRT qildirishimizni aytdi. O'tan polvonga MRT qildirgandik buni boshini. O'simta bor deb aytayapti bular. Keyin u yoqdagi neyroxirurglar oblastnoy banisaga Oybek akaga yubordi bizda. Oybek aka aytdiki, buni boshini buyurga operatsiya qilib bo'lmas ekan. Chuqur operatsiya bo'ladi. Bola ko'tarilmasligi mumkin. Shuning ishoning uchun Toshkentga yuborishdi bizni yo'llanma bilan. Toshkentga borgandik. U yoqdagi doktorlar buni operatsiyasini qilamiz dedi, lekin qoni kam ekan. Qoni kamligi uchun uyga qaytib keldik biz. Bosh og'riqdan, bosh og'riqdan ko'p yig'laydi-da bu. U yoqdagi doktorlar qonini ko'tarishga dori berdi, fenibut berdi. Fenibut tinchlantiruvchi, qonni ko'tarishga fersinal berdi. Fersinal tomchisini ichirib turgandim, baribir ta'siri sus bo'ldi. Fenibutni ichadi, tinchlanib uxlaydi. Dorini ta'siri tugaydi, lekin yana bosh og'riq boshlanadi. Kechasi bilan yig'lab rosa bezovta bo'lib chiqadi. Lekin hozir oyoqlari, qo'llari harakat qilib o'ynab yotardi. Harakatdan to'xtagan, ishtahasi yo'q. O'zimizda rayonga borib, qonini ko'tardik, personalda ukolini oldik. Ular aytishdiki, osma quyib bo'lmaydi bolaga, bosim baland boshiga, osma quyib bo'lmaydi. O'shaning uchun uchasidan qon ko'taruvchi ukol qildi. Ular 3ta ukol qiluvdi, 96 bo'lgan ekan qoni. Undan keyin yana 2ta oldik. O'zi 100dan o'tib qoldi qoni. Endi biz buni operatsiya qildirishimiz kerak, lekin pul topolmayapmiz. O'zi yaqinda qaynotam yo'qolgandi. Mahallaga bordik, yordam so'rab. Ular aytishdiki, bizga birov yarim yordamga nima qilsa, sizlarga yordam beramiz. Lekin ilojimiz yo'q hozirgi sharoitga yordam berishga. Rayonga, xalq qabulxonasiga, hokimga boringlar deb aytishdi. Biz hokimga bordik. Hokim bunga aytdi, 2 milliongacha yordam ko'rsataman. Undan naryog'iga yordam berolmayman deb aytdi. Keyin bizga xat keldi. Xat kelganki, unga yozgan ixtiyoriy homiy chiqsa, bolangizga yordam beramiz. Bo'lmasam, biror bir tashkilotga murojaat qilishingiz mumkin degan xatga. Biz o'zi qaynotam 3 yil insult olib yotdi-da, 3 yil yotdi insult. O'zi dadasi bitta o'g'il oilada. Ishga chiqsa, ruzg'orimizga bir ikson pul bo'lsin deb ishga chiqayin desa, qaynotamga qaraydigan nima yo'q. To'shakka yotib qolgandi insult, bir taraf ishlamay qoldi, gapirolmay qoldi. Keyin majbur bo'ldi, ishlay olmay qoldi uyiga qolishga. Agar imkoniyatimiz bo'lganda bitib nima qilib o'tirmas edik birovlardan yordam so'rab. Tahririyatimiz bilan Respublika neyroxirurgiya ilmiy amaliy markazi bosh shifokori bilan aloqaga chiqqanimizda ularning ma'lum qilishicha operatsiya qilish imkoniyati bor va bunga taxminan 15-20 million atrofida pul mablag'lari talab etilar ekan. Yurtdoshlarimizdan bolamni sog'ligi uchun yordam berishlarini iltimos qilib so'rardim. Hozir rosa qiynalyapti. Buni qiynalganini ko'rib o'zim qiynalib ketyapman. Iltimoslaringiz yetsa yordam beringizlar. Qiynalib ketdi, rosa qiynaldi. Og'riqdan butun tanasi harakatdan to'xtadi. Ishtahasi ham yo'q, ovqat ham yeyolmaydi.
iltimos sizlardan yordam beringizlar bolam uchun. Feruza opaning 3 nafar farzandi bor. Kenja farzandi Jo'rayev Bunyodbek 1 yoshda. Kichik vujudi bilan og'ir darddan azob chekayotgan bolakay sizning saxovatingizga muhtoj. Kun sayin ko'z o'ngida so'nib borayotgan farzandini ko'rish ota-ona uchun juda og'ir. Bunyodbek zudlik bilan operatsiya qilinishi kerak. Buning uchun esa saxovatpesha insonlar ko'magi zarur.